Goh mahzun, goh gulgun hamdamiz. Omonat jondamiz, tandamiz. Hammamiz ul zotga bandamiz. Allohning aytgani bo'ladi. Kimlarga baxt omad kuladi, kimlardir hazondek so'nadi. Bu dunyo shundayin odamlar, Allohning aytgani bo'ladi. Dunyoda kim miskin, kim tozi, kim taqdir hukmidan norozi. Har yerda bor toshu tarozi, Allohning aytgani bo'ladi. O'tkinchi hislarga berilma, nohaqlik yo'liga burilma. Og'zingni to'ldirib kerilma, Allohning aytgani bo'ladi. Og'zingni to'ldirib kerilma, Allohning aytgani bo'ladi. Kor bo'lmas hamma vaqt tillo zar, birovga qazima chog'u jar. Xudoning xohishi muqarrar, Allohning aytgani bo'ladi. Ezgulik bo'ladi ijobat, sababsiz chaqmaydi hashora. O'zingcha qilmagin bashora, Allohning aytgani bo'ladi. Ko'zimiz ochiq goh ko'rmaymiz, goh ko'ngil aytganin qilmaymiz. Ertaga ne bo'lar bilmaymiz, Allohning aytgani bo'ladi. Ertaga ne bo'lar bilmaymiz, Allohning aytgani bo'ladi. Ochiq ko'z ila dunyoga shakkoklik qilmagin Xudoga. Qo'llaring och har dam duoga, Allohning aytgani bo'ladi. Qo'llaring och har dam duoga, Allohning aytgani bo'ladi. Qo'llaring och har dam duoga, Allohning aytgani bo'ladi.